Assalomu alaykum, hurmatli Pakapak oilasi a'zolari. Bugun qarasam YouTube'da 1200 dan oshib ketibdi Pakapakchilar soni. Shuning uchun shu videoni oxirida sizlar uchun maxsus sovg'amiz bor. Oxirgacha ko'ring. Hozirda esa o'zimizni mavzumizga o'tamiz. Bugun bizda A20 va Redmi 7 smartfonlarining bahslashuvi, taqqoslanishi yoki battle deymiz, lekin o'tgan safar Redmi Note 7 va A50ni battle qilganimizda negadir izohlarda ko'pchilik aka Redmi'ga sotilibsiz-ku yoki boshqa kishi aka Samsung'ga sotilibsiz-ku degan qanaqadir g'alati gaplar chiqqandi. Shuning uchun hech kimga baho bermaymiz bugun. Faqatgina o'zimni fikrimni aytaman. Albatta, bu hammasi subyektiv, lekin biz obyektiv bo'lishga harakat qilamiz. Bu ikkala smartfon qutilari bilan tanishib oldik. Keling, shu qutilarda nimalar borligini sizga aytib o'tsam, A20 ning ichida shu standart albatta zaryadnik, ya'ni quvvatlagich, 2 amperli USB Type-C hamda quloqchin, ya'ni naushniklar bo'ldi, boshqa hech narsasi yo'q. Va albatta skripkasi bor SIM karta uchun. Qutisi salgina kichkinaroq Redmi'ga taqqoslasak, Redmi smartfonining qutisida esa 2 amperli quvvatlagich, oq rangda hamda micro USB bo'ldi, boshqa hech narsasi yo'q. Demak, Redmi'da quloqchinlar yo'q, ammo har doimgidek biz o'rganib qolgan arzon bo'lsa ham mana bu ko'rinishdagi g'ilof bor. Ya'ni chixol, silikonovich chixol. Xo'sh, menimcha naushnik qo'yishsa yaxshiroq bo'lardi. Albatta, naushnikning sifati Samsungda uncha zo'r emas, lekin baribir ishlatsa bo'lardi. Xo'sh, keling, ikkita smartfonning dizaynini birdaniga solishtiramiz. Ular juda ham o'xshash, hajm jihatidan deyarli bir xil. Mana bu yerda hajmini ko'rsatganmiz. Qiziqishingiz mumkin. Redmi smartfoni salgina kengroq, ammo bu qo'lda deyarli sezilmaydi. Tepa qismida Redmi smartfonida audio jack, infraqizil port hamda mikrofon o'rnatilgan bo'lsa, Samsungda faqatgina bitta mikrofon, Samsungdagi mini jack uning ost qismida joylashgan. Yon tomonlarida ovozni baland past qilish tugmalari hamda o'chirib yoqish tugmasi, past tomonida biz ko'nikib qolgan dinamik hamda Redmi'da micro USB, Samsung'da esa USB Type-C va yon tomonida Redmi'da mikrofon hamda Samsung'da aytganimdek audio jack o'rnatilgan. Chap tomonida esa ikkita SIM karta hamda flash karta uchun joy, ya'ni ularni hammasini birdaniga ishlatsa bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu Redmi, bu Samsung. Bu juda ham ajoyib imkoniyat va buni men to'liq qo'llab-quvvatlayman. Orqa tomonida esa ikkita kamera, barmoq izi skaneri, hammasi standart va ular plastikdan qilingan. Plastik barmoq izlarini juda ham sevadi mana. Ayniqsa qora rangli Samsungda bu yaqqol ko'zga tashlanyapti. Samsungning albatta boshqa xil ranglari bor, ammo bizning qo'limizda qora rang. Bu rang qoraga ham o'xshamayapti, sal kul rangga o'xshayapti va Redmi'ning rangi ko'k, Comet Blue nomlanar ekan bu rang va gradient sifatida keladi. Juda ham chiroyli, menga yoqdi. Ammo plastik bo'lgani sababli bu orqa tomondagi qismi juda ham tez qiriladi menimcha ikkita smartfonda ham. Albatta, bu arzon smartfonlar bo'lgani uchun bu yerda shisha emas, shishani kutish salgina xato. Ammo menga yoqmagan joyi Redmi'da micro USB ishlatilgani. Hozir 2019-yil USB Type-C ishlatishsa bo'lardi. Hamda agar e'tibor berib qarasangiz, qalinlik jihatidan Redmi smartfoni salgina qalinroq. Mana taqqoslang. Samsung mayinroq, ya'ni ingichkaroq. Ha, qo'lda ham seziladi, Samsung mayinligi sezilib turibdi, ammo
qulaylik jihatdan menga qo'lda turish jihatdan Redmi qulayroq, chunki uning yon tomonlari glansivi, ya'ni silliq emas. Qanaqadir matvi effektga ega, ya'ni qo'lda salgina qattiqroq turadi. Vaholanki Samsung sirpanchiq telefon. Ammo dizayn jihatdan menga Samsung ko'proq yoqdi, chunki uning mana bu qoshi chiroyliroq formaga ega. Sal ko'zga yoqimliroq ko'rinyapti. Redmi'ning bu qoshi salgina qo'polroq chiqqan, hamda agar e'tibor berib qarasangiz, mana bu qoshiyalari Redmi'da sal qalinroq, Samsung'niki sal mayinroq. Shuning uchun ham ikkala smartfon bir xil hajmga ega bo'lishiga qaramasdan, ekran jihatdan agar gapiradigan bo'lsak, Samsung'da Super AMOLED, Redmi'da IPS, hamda Samsung 604 dyum ekranga ega bo'lsa, Redmi 626 dyum. Bir xil hajmdagi smartfonlar ikki xil hajmdagi ekranga ega degan savolga uning xoshiyalari javob beradi, chunki Redmi'ning xoshiyalari salqinroq, Samsung'niki sal mayinroq. Shu jihatdan Samsung ko'zga chiroyliroq ko'rinyapti, lekin ikkalasida ham HD+, ya'ni Full HD emas. Agar yaqinroq e'tibor berib qaradigan bo'lsangiz, smartfondagi piksellarni ko'rishingiz mumkin, ya'ni ekrandagi piksellarni ko'rish mumkin va to'g'risi bu yaxshi emas. Ko'rsatkichlar jihatdan bu ekranlar deyarli bir xil, ammo albatta menimcha Super AMOLED ekrani yaxshiroq, sifatliroq, bu fakt. Xo'sh, endi telefon quvvatlariga keladigan bo'lsak, Samsungda Exynos 7884, Redmi'da Snapdragon 632. Albatta Snapdragon yaxshiroq protsessor, hamda Redmi'ning protsessori 8 yadroli, 4tasi 1.8 Kiro 250 Gold va 4tasi 1.8 Kiro 250 Silver. Samsungda esa 2tasi 1.6 hamda 6tasi 1.35 GHz'li protsessor va bu juda yaxshi emas, chunki tezlik jihatdan Redmi yaxshiroq chiqyapti. Hamda qo'shimcha ravishda Redmi'da Adreno 506 grafik uskaritsel, ya'ni bor GPU, bu o'yinlarda yaxshiroq, ya'ni turli xil o'yin va grafika ishlatilganda bu as qotadi. Operativ xotirasi Samsungda 3 GB, Redmi'da ham 3 yoki 4 GB operativ xotira versiyalari bor. Doimiy xotirasi 16, 32 yoki 64 versiyalari ham bor. Demak, tanlashingiz mumkin. Samsungda esa tanlov yo'q. Faqatgina 3 ga 32 GB'li smartfon olishingiz mumkin. Agar sizga bu yetmasa, albatta qo'shimcha ravishda 512 GB'gacha xotira o'rnatishingiz mumkin. Buning uchun maxsus slot bor, buni sizga ko'rsatdik. Ana endi keling, bu ikkala smartfonni biz sevgan speed testdan o'tkazamiz. Kirgan paytim oddiy so'zlamalarni ko'rsatyapti. Bu telefoningiz oddiy so'zlamalarda o'ynaydi degan ma'noda. Va mana o'ynash yomon emas. Mana ko'ryapsizlar, qotmayapti. Endi yuqori nastroykalarda qo'ysak, albatta qotishlari bo'ladi. 20 daqiqa o'ynaganimda taxminan 7% zaryad ketdi. Bu juda ham hayratlanarli natija. Mana mototsikl haydaganda ham qotishlar sezilmayapti. Samsung A20 da video protsessor, ya'ni video karta deymiz endi. Shunis bo'lmaganligi uchun qotishlarni ko'ryapsizlar. Grafika eng oddiysida turibdi. Va qolaversa,
o'ynagan paytingiz piksellari yaqqol ko'zingizga tashlanadi. Hozir mana yaqinroq qarsangiz. Eng qiziqarlisi bu PUBG'ga kirgan paytingiz o'rtacha nastroykalar to'g'ri keladi bu smartfonga deb sizni xursand qiladi. Lekin o'ynashni boshlaganingizda eng past nastroykalarda ham telefon qotadi. Endi navbat kameraga. Kameraga keladigan bo'lsak, Samsungda 2 ta kamera o'rnatilgan, bittasi 5 va bittasi 13 megapiksellik. 5 megapiksellik kamerasi ultra wide, ya'ni keng qamrovli sensor hamda old tomonida 8 megapiksellik kamera o'rnatilgan. Redmi'da esa orqa tomonida 12 va 2 megapiksellik kameralari ultra wide funksiyasi yo'q. Afsuski, va 2 megapiksellik sensori faqatgina chuqurlikni o'lchash uchun ishlatiladi va old tomonida bunda ham 8 megapiksellik sensor o'rnatilgan, ya'ni selfilaringiz deyarli bir xil chiqadi va buni hozir sinab ko'ramiz. Demak, kamera va video test. Ketdik. Bu Redmi 7, bu Samsung Galaxy A20. Sifatini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Stabilizatsiya, ovoz sifati. Bursagiga qanaqa? Menimcha A20 da stabilizatsiyasi yaxshiroq. Yana o'zingiz bilasiz, ovoz bering. Hozir orqa kamerasini ko'ramiz. Orqa kamerasi bu A20. Bu Redmi 7. Bunda otamiz. Biz telefon bilan yozish mumkin emas. Shuni yugurib otamiz. Osmon farqini ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, rasm va videolarning sifatini ko'rdingiz, baholash sizdan, qaysi biri sizga yoqqan bo'lsa, izohlarda qoldiring. Menimcha Samsungniki sal yaxshiroq, lekin Samsung Full HD da 60 kadr soniyaga ola olmaskan, Redmi da esa bu funksiya bor, ya'ni 60 kadr soniyaga olish imkoniyati bor. Albatta, bu yaxshiroq, lekin bu ko'proq video bilan shug'ullanuvchilarga qiziq bo'lishi mumkin. Oddiy foydalanuvchilarga 30 kadr soniya ham yetadi. Muhimi, rasmlar va videolar yorqin va sifatli chiqishi kerak. Bunda siz o'zingiz izoh bering, qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa. Demak, izohlarda qoldiring. Redmi mi yoki Samsung? Ana endi keling, ikkita smartfonning skanerlari, ya'ni barmoq izi skanerlarini tekshiramiz. Hozir ularni men hali o'rnatmadim. Demak, Redmi tezroq bo'lyapti. Okay, endi ishlashini tekshiramiz. Demak, Redmi yaxshiroq. Xo'sh, men bunga hayron qolmadim. Redmi'ning skanerlari doim yaxshi bo'lib kelgan. Batareykasiga keladigan bo'lsak, ikkala smartfonda ham 4000 mAh'dan batareykalar o'rnatilgan. Bu juda ham yaxshi. Menimcha, bir kundan ortiqqa yetadi agar to'liq ishlasangiz. Va agar oddiy shu programmalarni ishlasangiz, menimcha 2 kunga ham yetadi. Chunki bu protsessorlar hamda ekran Full HD Plus emas, HD Plus. Ikkala smartfonda ham shuning uchun tejamli ishlatishingiz mumkin. Farqli jihati shundaki, bu
Redmi'de 10 wattli zaryadnik, ya'ni quvvatlagich fast charge uchun, Samsung'da esa 15 wattli fast charge funksiyasi bor, ya'ni tezroq zaryad olishi mumkin, lekin buning uchun qo'shimcha ravishda quvvatlagich, ya'ni zaryadnik olishingiz kerak bo'ladi. Simsiz zaryad olmaydi albatta bu smartfonlar. Bu byudjet smartfonlar, ta'kidlab o'tamiz. Narx jihatiga keladigan bo'lsak, Redmi smartfoni 1 million 170 ming atrofida chiqayotgan ekan va bu 3 GB'ga 32 GB versiyasi, xuddi shu versiya, ya'ni 3 GB'ga 32 GB'li Samsung 1 million 500 ming atrofida, ya'ni 330 mingga farq qilyapti va ba'zilar uchun menimcha bu farq juda ham katta. Va tanlash sizdan, qaysi birini tanlaysiz sizga bog'liq. Xulosa qilib shuni aytamanki, agar chiroy jihatdan tanlasangiz, Samsungni tanlang. Men Samsungni tanlagan bo'lardim. Agar funksional jihatdan tanlashga to'g'ri kelsa, demak, ya'ni protsessori, uning ishlashi jihatdan men Redmi'ni tanlardim, chunki Redmi'ning protsessori yaxshiroq. Mana hozir AnTuTu'da Redmi smartfoni 990299 ko'rsatayotgan bo'lsa, Samsung 95382 ball ko'rsatyapti. Albatta, katta farq emas, lekin ba'zi payt bu seziladi turli xil vaziyatlarda. Xullas, oddiy vaziyatlarda ikkala smartfon ham yaxshi ishlaydi. Bu yerda Samsung Redmi'dan qolishmaydi. Mana masalan, Telegram yoki Instagramlarga kirish ikkala smartfonda ham bir xil amalga oshadi. Qaysi smartfonni tanlash kerak? Agar shaxsan men tanlaganimda, dizayn uchun Samsungni tanlardim. Narxi uchun Redmi'ni tanlardim, chunki narx 40 dollarga farq qilyapti ikkala smartfon orasida. 40 dollarga power bank olsa bo'ladi va yana qo'shimcha naushnik, ya'ni shu quloqchin olsa bo'ladi, nima olsa bo'ladi, yana maza qilib o'rtoqlaringiz bilan shu smartfonni yuvsa bo'ladi birorta choyxonada. 40 dollar bu katta pul O'zbekistonda. Shuning uchun tanlash sizdan albatta. Men buni oling yoki buni oling demayman. Samsungga sotilibsan yoki Redmi'ga sotilibsan degan gaplaringizni qo'ying iltimos. Xo'sh, shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Menimcha, agar qanaqadir yana ma'lumotlarni esimizdan chiqargan bo'lsak, izohlarda qoldiring, nima joyi sizga qiziqarli bo'lsa, biz albatta harakat qilamiz izohlarda sizga javob berishga. Bu ikkala smartfon haqida hozircha shu edi. Ana endi sizga va'da bergan sovg'amiz, yana bitta power bank. Xuddi shunday power bankni biz o'tgan sonlarda sizga sovg'a qilgan edik. Hozir endi 1200 dan oshib ketganligingiz uchun, ya'ni obunachilarimiz soni 1200 dan oshib ketganligi uchun yana bitta power bank sovg'a qilishga qaror qildim o'z hisobimdan, hech qanday qo'milarsiz. Power bankni yutish uchun nima qilish kerak? Demak, power bank g'olibi kim bo'ladi? Izohlarda shu video ostida bizning keyingi videolarimiz yoki bizning umuman loyihamiz qanday davom etishi kerak, qanday kamchiliklari bor, qanday yangiliklar kiritish mumkin degan izoh qoldiring, ya'ni o'z fikrlaringizni qoldiring. Kritika qilishingiz mumkin, ya'ni tanqid qilishingiz mumkin, bu sizga havola. Kreativ bo'lishga harakat qiling. Tasavvur qiling, bizda 100 mingta obunachimiz bor. Qanday o'sishimiz kerak? Albatta, videoga like bosishingiz kerak va YouTube kanalimizga obuna bo'lishingiz ham zarur. Chunki aynan obunachilar orasida biz bu power bankni o'ynaymiz, ya'ni unga sovg'ani beramiz. Xullas, ishtirok eting va shu power bank, shu kichkinagina sovg'a sizniki bo'ladi. Xo'sh, power bank haqida men aytib o'tdim va endi videomiz oxirida bizning hamkorlarimiz Radius do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shu ikkala smartfonni bizga taqdim qilganlari uchun avaylab asrab ishlashga harakat qildik. Xo'sh, sovg'ani aytdik, hamkorlarga rahmat aytdik. Endi sizlar bilan xayrlashamiz. Xullas, video o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing. Agar power bankni yutmoqchi bo'lsangiz ham like bosing. Albatta, hozir endi likelar soni oshib ketadi. Samimiy likelar yig'ishni xohlab qolardik. Albatta, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda yangi gadjetlar, yangi smartfonlar, yangi noutbuklar sizni kutib qolyapti. Shu bilan siz bilan xayrlashamiz. Ajratgan vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha, pakapak.